Ayting. 45 bo'lsa berasizmi? Yo'q, 45 ga. Ha? 50 ga bermadim. Naqd pulga bermadingizmi? Qancha chiqsa berasiz 50 dan? 50 dan o'tsa beraman. 1 million o'tsa berasizmi? Tashlab qo'ying qo'lni. Harakat qilmang, kanaldan so'rasa berib yuboring, bo'ladimi? Xo'p, xarajat yo'q boshqa joyda, motor pator hamma yog'i. Do'stlar, bironta xarajat yo'q ekan, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. 13-yilda ishlab chiqarilgan birinchi Paysasi Spark, do'stlar. 2,5 круг yurgan ekan, краска si ikkita joyda пятно si bor ekan, удар yo'q ekan. To'rtta balon yaxshi holatda ekan, do'stlar. Metan petan hamma yog'i установка qilib qo'yilgan ekan. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar. 50 millionga berilmagan, 1 million chiqsanglar, xudo xohlasa bizni kanaldan so'rasanglar berib yuboradi. Mirjalol Media deydi aka. Issiqda chiroyli narx ayting. 32 dan tepa bo'lsa beramiz. Tepa qilmang, shu kanaldan so'rasa 32 berib yuboring, bo'ladimi? Konditsionerlar ishlaydimi? Ha. Hamma yog'i garantiya. Motor patorda ishi yo'q, ha? Коробка parobkasidan bo'ldi. Xo'p, do'stlar, chap крыло da пятно si bor ekan, keyin vakuumlari bor ekan, удар yo'q ekan mashinada. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. 172 ming yurgan, 12-yil. Konditsioner, passioner hamma yog'i bor ekan, xarajatlari qilingan ekan, xarajat qilmaysizlar ekan, do'stlar. To'rtta baloni ham yaxshi holatda ekan, yomon emas, do'stlar. Xo'p, assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, charchamayapsizlarmi, ishlar yaxshimi, mazalar yaxshimi, do'stlar? Mana Dino mashina bozoriga kelib oldik, xudo xohlasa. Chiroyli qilib Spark, Jiguli, Matiz, Tico narxlarini обзор qilib berishga harakat qilamiz. Hozirga to'g'ri videoni ko'rib turgan bo'lsanglar, like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yish обязательно esinglardan chiqmasin, do'stlar. Laykinglar bizani мощный video chiqarib berishimizga undaydi, do'stlar. Keyin Telegram kanalimizda bunaqa mashinalardan 5 tadan 15 tagacha qo'yib boryapmiz. Kanal ссылка si описание va kommentariyada bo'ladi. Sotmoqchi bo'lsanglar ham, olmoqchi bo'lsanglar ham juda ham manfaatli bo'ladi. Biz videoni boshladik. Xo'p, do'stlar, birinchi Sparklardan boshlab olamiz. Keyin Matiz, Tico, Jigulilarga o'tib olamiz. Aka, Spark yili necha ekan? Assalomu alaykum, zo'rmiz? 13-yil. 13-yilda ishlab chiqarilgan 4 поколение, propanlar, metanlar установка qilingan ekan. Xo'p. Mana ABS, konditsionerlar yo'qmi, aka? Konditsioner yo'q, ha? Bo'ldi. Краска si qanday? Kraskasi oltita o'sha. Shu oltita kirildi, oldi kirilida, bagaj kapotida bor ekan keyin. Xo'p, balonlari ham yaxshi, yangi turibdi, do'stlar. Пробег qancha bo'ldi, aka? Birinchi pozitsiya, do'stlar, ruchkalarini ko'rib turibsizlar. Ko'rik чехол bor. Xo'p, magnitofonlari bor. 3,5 круг mi, aka? 3,5 круг yurib qo'ygan ekan, do'stlar, mana ko'rsanglar mumkin. Motorlar moy yemaydimi? Yo'q, aka. Motorlar moy yemaydi. Narxini qancha aytyapsiz buni, aka? 65 deyapsiz. 65 million narx aytyapsiz. So'radimi bozor, aka? So'rayapti, aka, narsa. Nasiyaga so'rayapti. Naqd pul bo'lgani yo'q hali. Nomer aytib yuboring, telefon nomer. 97lik 97lik 721 721 06 06 03. 03. Qancha kanaldan so'rasak, oxirgi senasi bo'ladigan senasi, aka, ayting qani. Senasi shu. 45 bo'lsa berasizmi? Yo'q, 45 ga. Ha? 50 ga bermadim. Naqd pulga bermadingizmi? Qancha chiqsa berasiz 50 dan? 50 dan o'tsa beraman. 1 million o'tsa ham berasizmi? Tashlab qo'ying qo'lni. Harakat qilmang, kanaldan so'rasa berib yuboring, bo'ladimi? Xo'p, xarajat yo'q boshqa joyda, motor pator hamma yog'i. Do'stlar, bironta xarajat yo'q ekan, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. 13-yilda ishlab chiqarilgan birinchi Paysasi Spark, do'stlar. 2,5 круг yurgan ekan, краска si ikkita joyda пятно si bor ekan, удар yo'q ekan. To'rtta balon yaxshi holatda ekan, do'stlar. Metan petan hamma yog'i установка qilib qo'yilgan ekan. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar. 50 millionga berilmagan, 1 million chiqsanglar, xudo xohlasa bizni kanaldan so'rasanglar berib yuboradi. Mirjalol Media deydi, aka. Xo'p, do'stlar, 12-yilda ishlab chiqarilgan ekan bu oppoq Sparkimiz. Xo'p, buni ABS, konditsionerlari yo'q ekan, ya'ni birinchi pozitsiya ikki qilingan ekan, super qilingan ekan. Xullas, salonlari elektron qilingan ekan, tushib chiqadigan qilingan ekan. Metanlar установка qilingan ekan. Краска si qanday? Orqa kirildi, qolgan joyi toza. Bo'ldi, bu toza ekan. Mana balonlarni ko'rishingiz mumkin. Balonlari yaxshi turibdi. Barcha balon qo'yilgan. Ancha balon yaxshi qo'yilgan. Elektron пульт, чехол bor. Magnitofonlari bor. Yurgani qancha? 120. 120 ming yurgan ekan mana. Do'stlar, salonlarni ko'rishingiz mumkin. 120 ming halol ekan. Narxini 70 ming aytyapsiz, ha? Bozor so'radimi? 56 so'ra, olib sotildi. 56 ga olib sotildi so'radi. Nomer aytib yuboring, telefon nomeri. 90lik 226 37 33. 37 33. Bo'ladigan senasi qancha aka? Oxirgi senasi. Ayting qarim, sotilib ketsin qarim, boshida 70lardan so'rayapsiz. biron nima o'tib beraman. Qanchadan? 70lardan biron nima o'tib beraman. Qanchaga so'radingiz olib sotib? 56. 56. 2 million qo'shib so'rasa berib yuborasizmi? Kanaldan so'rasa? Bo'ldi, 58 ha. Bo'ldi, do'stlar, 74 mayli, kanaldan chiqib so'rasanglar 58 millionga beradigan qilib ko'ndirib qo'ydik. Olib sotarlar 56 million savdo qilgan ekan, berilmabdi, do'stlar. Kirlar. Orqa tarafida пятно si bor ekan, удар yo'q ekan, do'stlar. 120 ming пробег halol ekan. Salonlar ikki paysa qilib qo'yilgan ekan, yana elektron qilingan ekan. To'rtta baloni yangi qo'yib olgan ekan, do'stlar. Metanlari ham bor ekan. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar, do'stlar. 58 million baraka bo'ldi, do'stlar, bu yog'i. Do'stlar, Matiz so'raganlar uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan, mana bunday nog'ot rangga o'xshaydigan rangda Matiz bor ekan, konditsionerlari bor, metanlar установка qilingan ekan. Buni краска lari qanday ekan? Mixi, do'stlar, mana mix varianti. Balonlarni ko'rishingiz mumkin, balonlar ham yaxshi ekan, yomon emas, do'stlar. Super salon, пулик, чехол, barlari bor ekan, mexanika, magnitofonlari bor, do'stlar. Yurgani 172 ming yurgan ekan, halol bo'lsa, do'stlar. Salonlar holati yomon emas, yaxshi turibdi, do'stlar, mana. Ko'rishinglar mumkin, jigarlar. Matizlik yaxshi ekan. Задний kameralari ham bor ekan, keyin mana ko'rishinglar mumkin, do'stlar. Buni narxini qancha aytyapman dedingiz, aka? Buni 37 deb turibman. 37 deb turibsiz. Ha. Kami bor. So'radimi bozor? 30 qildi. 30 qilib bermadi. Bermadi. Nomer aytib yuboring, telefon nomeri. 99lik 737 66 53. 66 53. Qancha bo'lsa oxirgi цена si, aka, naqd bo'lib beradi. Issiqda chiroyli narx ayting. 32 dan tepa bo'lsa beramiz. Tepa qilmang, shu kanalda so'rasa 32 berib yuboring, bo'ladimi? Konditsionerlar ishlaydimi? Ha. Hamma yo'q garantiya. Motor potorda ishi yo'q, ha? Коробка parobkasida bo'ldi. Xo'p, do'stlar, o'zi краска si qanday o'zi buni? Краска si mashinaga bor mana. Пятно mi? Chap крыло ga пятно bor mana. Ha, vakuumlari bor bu yerda. Do'stlar, chap крыло da пятно si bor ekan, keyin vakuumlari bor ekan, удар yo'q ekan mashinada. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. 172 ming yurgan, 12-yil. Konditsioner, passioner hamma yog'i bor ekan, xarajatlari qilingan ekan, xarajat qilmaysizlar ekan, do'stlar. To'rtta baloni ham yaxshi holatda ekan, yomon emas, do'stlar. Matiz so'raganlar uchun. Mix variant. Do'stlar, mana diskalar taqib chot chiqib qo'yilgan Matiz Spark bor ekan, do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin. 18 ga 19 ekan, do'stlar. Konditsioner, pensioner, ABS hamma yog'i qilingan ekan, do'stlar. Bor ekan deganim qilingan debdi. Xo'p, o'zi diskalar qo'yilgan ekan, chiroyli, balonlari ham yaxshi holatda. Xo'p, меж ham bor ekan. Buni пробег i qancha, aka? Salon. Пробег i qancha? Elektron полис, чехол bor. Magnitofon hamma yog'i bor ekan. Pioneer magnitofon qo'yilgan ekan. 220 ming yurgan, ha? 220 ming yurgan ekan. Salon holatlari ham yaxshi ekan. Metallar ham qo'yilgan. Narxini 90 million aytyapsiz. Telefon nomeri bor, ha? Aytib yuboring. 97lik 186 08 08. 08 08. Oxir цена si qancha? 85 so'ragan. So'ragani qancha bo'ldi? So'ragani 75 78 qildi. Ha, variant ham bormi? Yo'q, variant yo'q. Telefon qilib kelishaverasizlar, do'stlar. 75 dan 78 gacha savdosi bo'lgan ekan mana. Sparkimizni ko'rsanglar bo'ladi, do'stlar. Endi bizada 80 millionda. O'shanga qarab telefon qilib bilib olsanglar bo'ladi. Qop boradi, lekin дерзкий turibdi, нормальный turibdi turgandan bo'lsa. Yili nechi buni? Xo'p, do'stlar, Spark so'raganlar uchun 21-yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangda Spark bor ekan. ABS konditsioneri bor, metallari bor ekan. Краска lar tozami, aka? Краска lar 100% toza ekan. Balonlarni ko'rishingiz mumkin. Balonlar ham yaxshi, yomon emas, do'stlar. Konditsionerni o'sha qo'shib turibdi akalarimiz. Электронный пулик, чехол bor, magnitofon hamma yog'i bor ekan, do'stlar. Mana salonlarni ko'rishingiz mumkin, yomon emas, чётко turibdi, do'stlar. Xo'p, пробег qancha, aka, buni? Пробег bir круг dan oshgan. Bir круг dan oshgan, xo'p. Mana задний kameralar ham bor, do'stlar. 15 million so'm bilan bankka chiqadi. 15 million bilan bankka chiqadi. Xo'p, 2019dan chiqadi. 2 bilan qancha? 2019 40 ming rafiga. Necha yillik qolgan? 5 yillik agar yo'q qilib beramiz o'zini nomiga qilib. Ol sot qilib nomiga qilib. Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 98 million kami bor, aka. 98 million kam bor, ha? Nomer aytib yuboring. 97lik 227 67 77. 67 77. Agar davom ettiraman desa, sizga 15 million berish Davom kerak. ettirishga emas, o'zini nomiga bank qilib beramiz. Ha, bank qilib berasiz. Bo'ldi, tushundim, Banki tushundim. yo'q, hech qanaqa krediti yo'q. Ha, bo'ldi. O'zini nomiga bank qilib beradigan imkoniyati bor ekan. Keyin, do'stlar, naqd pulga 98 million kam bor ekan. Bo'ladigan цена si qancha naqd pulga, aka? Eng oxirisini. 90 dan tepada, xudo xohlasa. O'ziga bo'lmaydimi 90 o'ziga? 90 ga berilmaydi. 90 dan qo'shsa berib yuboramiz. Qo'shsa berib yuborasiz, bo'ldi. Qayerda mashina? Uzumda, bo'ldi, do'stlar. Telefon qilasizlar, do'stlar, qiziq bo'ladigan bo'lsa. Xo'p, do'stlar, Tikon ko'rsatilmagan o'tgan safar bozorda. Mana 98-yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangli Tiko bor ekan. Xo'p, mana do'stlar, chirgan joylari bor ekan, vakuumlari bor ekanda. Bunga propan qo'ygansizmi, yo'qmi? Benzindan. Benzindan ham, propandan ham yuradi, do'stlar, balonlarni ko'rishingiz mumkin. Qulplari bormi, yo'qmi? Qulpi bor ekan, olib tashlangan ekan, ha? Простой salon, пулик, чехол, mana bu barlar qo'yilgan, magnitofonlari bor. Salonlarni ko'rishingiz mumkin, do'stlar. Пробег ini bilsak bo'ladimi, yo'qmi? 84 ming. Yo'q, halolmi 284 ming? 284 ming yurgan ekan, do'stlar, yana ham ko'rib olasizlar bemalol. Narxini 20 bilan aytyapti. So'radimi bozor ekan? 15 ming. Bermadingizmi? Nomer aytib yuboring, telefon nomer. 88lik 88lik 533 533 02 02 33. 33. Qanchaga bermadim dedingiz? 15 mi? 15 ga. Qancha bo'lsa berib berasiz oxiri? Chiroyli narx ayting, olib ketsin qani Tikoning. Shu bermagan. Ishqibozlaring ko'p. Bermagan berib yuborasiz. Variantgachi? 5 million, 6 million pul bo'lsa, bir oyga berasizmi? Bunday so'rab turibman. 10 million, 8 million berib. Ha, o'zi hech qancha qolmayapti deng orada deng. Bo'ldi. Mirjalol Media ekan. Xo'p do'stlar, variantga so'rab turgan ekan, 5 million, 6 million puli borlar, bermay turgan ekan akamiz, iloji bo'lsa naqd pul bo'lsa yaxshi deyapti. O'zi 15 million uni nimasini variant qiladi do'stlar. 98-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Краска si o'zi qanday, nima bo'lgan ekan? Освежитель bo'lgan, удар yo'qmish qilib. Удар yo'q ekan, освежитель bo'lgan ekan, propanda ham, benzinda ham yuradigan mashina ekan do'stlar. Ikki круг dan oshgan ekan, bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi. To'rtta baloni yaxshi holatda ekan. Tekoni ishqibozlari. Kimdan bu? Assalomu alaykum. Yili nechi bu? Qara. Ha. 2001. Ha. 18ga bermadim. Mana. 18 ga bermadingiz. Matiz, Matizniki. Nimasi? Sedanami? Сиденье, balonlar hammasi Matiz. Sedana, balonlar Matizniki qilingan ekan do'stlar. 18 million so'mga berilmabdi. 2001-yil ekan. Ko'p. Краска qanday, bobo? Краска si. Siz olinmaysiz. Краска bo'lmagan, ha? Ko'rishlar yurganichi? 6 круг, 661 ming ekan do'stlar mana. Siz olinmaysiz, bu. Nima qilamiz ey sizni? Mashinani olamiz ey. 18 ga bermadingiz. Necha pul bo'lsa berasiz? Bobo, siz ko'rinmaysiz, ko'rinmaysiz bu. Mana men mana kamera ber. 15 bo'lsa berasizmi? Kanaldan so'rasa. Yo'q. Necha pul oxiri jıynaysiz? Bermaganimni beraman. 1 million o'tib bering bermaganingizdan. Bu variantga so'raganda sizni, to'g'rimi? Naqd pulga so'radimi? Naqdga so'rabdan. Ha. Endi xato qilib qo'ydim. Nimaga bermaganini bermayman? Berishim kerak ekan. Ertalab. Bo'ldi, 18 ga bermagan ekan, xato qilib qo'ydim deyapti. Bemalol telefon qilib 18 ga olib ketsanglar bo'ladi, jigarlar. 2001-yilda ishlab chiqarilgan ekan, 6 круг dan oshgan ekan. Краска lari bo'lgan ekan, balonlari yaxshi holatda ekan. Matiz sedana, Matiz balonlar qo'yilgan ekan. 906 795. 95lik 906 11. 11 59 nomerlarga telefon qilasizlar. Xo'p, do'stlar, 06 so'raganlar uchun 96-yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangda 06 bor ekan do'stlar. Краска si qanday, rais bu? Освежитель bo'lgan, ha? Удар yo'q mashinada necha motorda? 03 motorda. Gazi qanday? Propanmi? Propan. Propanlar установка qilingan ekan. Xo'p, balonlarni ko'rishinglar mumkin do'stlar, 03 motorda ekan. Краска освежитель bo'lgan ekan. To'liq чехол, ballari bor, xo'p, magnitofonlari bor. Balonlarni ko'rishinglar mumkin. Propan установка qilingan aytganimizdek do'stlar. Chirgan joylari yo'qmi aka? Yo'q. Mashina удар yo'q, ha? Mana do'stlar. Propanlar. Удар yo'q ekan mashinada. Narxini 40 million aytyapsiz. So'radimi bozor aka? Yo'q hali. Bozor savdo qilgani yo'q. Nomer aytib oling, telefon nomer. 90lik Ha? 246 Ha? 12 Ha? 00. Qancha bo'ladigan цена si aka? Oxiri цена si. Kanalda so'rasam. 30 million bo'lsa berib yuborasizmi? Yo'q, sizlar. Qancha? Ular endi telefon qilishsa endi savdo qilamiz. Kanaldan savdolashib qo'yamiz, telefon qiladi aka. Bir 15-20 odam ko'radi, 15 ming, 20 ming odam ko'radi. 32lar bo'lsa berasizmi? 35lar bo'lsa beraman. Yana 1 million o'tib berasiz kanaldan so'rasa bo'ladimi? Bo'ldi. Kanaldan so'rasa do'stlar, 1 million o'tib beramiz deyapti. 96 da 96-yilda ishlab chiqarilgan ekan. 03 motorda propanlar установка qilingan ekan. Краска si освежитель bo'lgan, удар yo'q ekan mashina. Qiziq bo'lsa telefon qilib gaplashib baraka ko'rsalar bo'ladi. Do'stlar, 02 so'raganlar uchun mana do'stlar, sariq rangda 82-yilda ishlab chiqarilgani bor ekan. Motor o'zinikimi? Metanlar установка qilingan ekan. Xo'p, краска qanday? Balonlarni ko'rishinglar mumkin. Освежитель bo'lgan, bunda salgina vakuum joylari bor ekan, вмятина joylari bor ekan do'stlar. Yurgan пробег ini bilsak bo'ladimi yo'qmi? To'liq чехол, ballari yo'q, magnitofonlari bor ekan do'stlar. Bilib bo'lmaydi, ha? Borda aka, bir oy yarim bari so'rab qo'yish kerak-da. Borda bir oy yarim. Bilsa bo'lar aka. Narxini qancha aytyapsiz? Aka, narx 25 sanasi beraveradi. 25 o'zi aytilishi qancha? 30 25 sanasi berib yuboriladi. Nomer aytib yuboring. 95lik. 95lik, ha? 388 Ha? 0093. 00 93. Oxir цена si qancha? Oxir цена si. 25 bo'lsa beraman. 25 demagan, 22lar bo'lsa berasizmi? 25. Kanal 1 2 so'm o'tib beraman aka. Shu 1-2 so'mda 22 million bo'lsa, kanaldan so'rasa yaxshida. Bo'ladimi, aka? Shu egasi bilan. Egasizmi, aka? Aka, bir 200-300 o'tib beramiz. Yo, sizmi egasi? Ha, men. Bo'ldi, kelishtirib bering, aka. 1 million o'tib bering, kanaldan so'rasa. Qiziqtirib bering. Bo'ladimi? Qayerdansizlar? Kelsa shunaqa. Qayerdansizlar, aka? Beraman, aka, shu. Denovda mashinasi ekan, do'stlar. Telefon qilinglar, biz kanaldan so'rasanglar, xudo xohlasa 1 million so'm скидка si bor ekan. Motor pator moy yemaydi, garantiya. Bo'ldi, moy yemaydi ekan, do'stlar. Aziz yuz bo'lgan ekan, ozgina вмятина lari bor ekan, to'rtta balon yaxshi holatda ekan, metallar ham установка qilingan, 02 pul topar mashina, do'stlar, mana ko'rsanglar bo'ladi. Kimdan ekan bu? Kelin nechi raisim? Evet, bular qilaman.